Allohim, o'zingga shukur, Allohim, ey Allohim, o'zingga shukur. Qaranglar, do'stlar, voy billa, beshta ochib tushmaganman. Beshinchisida Allohga ming qatla shukur. Yamal tushdi. Qanchalar quvonchim ichimga sig'mayotganini bilsanglar, mana undan xilla hozir tugatdim. O'zida vaqt bor-ku, lekin tugatdim xilla. Oxirgisiga extra timelar bo'ldi. Keyin raqib chiqib ketdi. Voy billa, shunday ichim yonibdi. Hozir tushmay qolsa yomon bo'ladi deb o'ylagandim. Tushdi, Allohga shukur. Allohga ming qatla shukur. Men Kilianni, Dembeleni tushishini xohlagan bo'lishim mumkin, Salahni. A, Yamal hamku, yomon emas. Tushganiga ham shukur. O'zi man